Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Xoliddin Bekzod 6-uyda turibman. Jamoliddin Bekzod ko'chasida. Do'stlar, sizlarga ana shu uyni obzorni qilaman. Bu yerda pojarniy xodimiz uzunna uyning oxirigacha boradi. Mana yaxshi pishgan karpishlardan gullar bilan qilingan qadimgi uslubda. Juda ixcham qilingan bu. Uning podvallari bor hali ichida. Ko'pdan beri odam yashamagan. Ana shu uy sotiladi do'stlar. Mana tashqi ko'rinishlari. Juda kачественный qilingan uyimiz. 450 metr kvadrat. Bog'lar bilan o'ralgan. Biz ichkariga kirib, ichkari obzorlardan qilaman do'stlar. O tomonida garaj ham bor uzungina. Ana shu paxsadan keyin bu yerda garaji bor buni. İçkaridan ham ko'rsataman uni. İçkariga kiramiz. İçkariga kiramiz. İchkaridan mana fundamentlarning ko'rinishida biror bir qora dog' yo'q, izg'or olgan joyi yo'q bu yerda. Hovliga kiramiz, orqa tomondan kirish. Yalnız garaj ko'rsataman. Bundan keyin ichkariga obzorga kiramiz. Garajı mana uzungina 2 mashina bemalol joylashadi. Bu yog'inda tualetlar. Bunga qo'yamiz. Bu yog'inda yana kladovkalarimiz bor. Kladovka, dushlar bu yog'inda Atom şurada joylashgan. Ozgina remont ishlari bor. Ularni hisobga olamiz. Pojarniga chiqadigan yerimiz, pojarniy xotimiz ham ko'rsataman do'stlar. Pojarniy xotimiz ana 4 metrga darvozani ko'rib turibsizlar, yana oxiri. Qamishlarni o'sib ketgan odam yashamaganda uchun. Bu morka ishlarini ozgina kuch bilan tartibga qilsa bo'ladi. İchkariga kiramiz orqa tomondan. Ana shu dahlizimiz turgan yerimizda dalan 17 metr do'stlar. 17 metrga qaragan uylarimiz, xonalarimiz obzor qilaman. Mana bu yerda 44 metr kvadrat xonamiz bor, mehmonxona. Hali elektr ishlari qilinmagan do'stlar. Qolgan hamma ishlar qilinib turibdi. Mana batareyalarim qadimgi pisandi 20 donadan qo'yilgan. 11 ga 4. 420. Mehmonxonadan chiqib yana bir yotoqxonani ko'rsatib beraman. Mana bu yerda 3,5 ga 4,5 xonamiz bor. Dedizki, kuxnyamiz bu yoq tomonida bo'ladi. Orqadan kirib kelaverishimizda kuxnyani ham saramjon qilib o'zingiz tartibga olib kelsangiz bo'ladi. Yana bir katta xonamiz bor. Bu yerda garniturlar bilan 30 metr kvadrat yana bir katta xonamiz bor do'stlar. Yana bir xonamizni ko'rsatamiz. Bu ham 25 metr kvadrat. Yana bitta xonamiz bo'ladi. Jami 1 2 3 4 5 xonadan iborat bo'ladi. Hisobga olganimizda bu 6 xona desak ham bo'lar edi. Bu yerda 44 metr katta xonamiz bor uchun. Dalallarimiz 17 metr. Do'stlar, 450 metr kvadrat kadastrda ko'rsatilgan, lekin o'zi 550 metr kvadrat atrofidagi pojarniy xodlari bilan farqli bahosi bo'ladi. Buning 100 ming dollar deymiz. Do'stlar, 100 ming dollardan kelishuvlar bo'ladi. Telefon nomerlarimizni ko'rsatib qo'yamiz. Silkalarimni ko'rsatib qo'yamiz. Silkalar kirsangiz yana ko'proq uy-joy yerlar haqida ma'lumotlarga ega bo'lasizlar do'stlar.
Do'stlar, buning joylashgan joyi avvalgi mashina bozorining yonida 100 metr 100 qadam avvalgi mashina bozorimizda 100 qadamgina bozorga yaqin joyda joylashgan. E'tibor beringlar do'stlar, olaman deganlar telefon nomerlarimizga murojaat qilaveringlar. Ana bu podvalning holati mana odam bo'ylaydi. Tushish chiqishda qo'llaversangiz bu yoq tomonning ko'rinishi. Buni garaj qilaman degan so'ng vaqtda shuni qilmay ustini yopib yuborganlar.